Assalomu alaykum Ulug'bek. Assalomu alaykum yana bir bora. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mr. Atabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Biz bugun Kaliforniya shtati, Los-Anjeles shahrida mana shunda Gollivud tog'larining tagida turibmiz. Ajoyib, juda ham ajoyib manzara. Aql bovar qilmaydi. Juda ham chiroyli, qachonlardir orzu qilgan joyimiz. Nasib qilganiga Tangriga Xudoga shukr deymiz. Rahmat. Bilasizmi Ulug'bek, Amerikada siz birinchi martasiz. Albatta. Va shuning uchun ham bu yerdagi ba'zi shunaqa bir muxlislar borki, ular hali O'zbekistonda bo'lishmagan, lekin o'zbek oilalarida tug'ilgan. Buni bularni biz etnik o'zbeklar deb ataymiz. Va o'shalarda hamisha savol bo'ladi-da. Who are you, Mr. Ulug'bek Rahmatullayev? Va shuning uchun bugungi intervyuimiz aynan O'zbekistondan tashqarisida bo'lgan muxlislarimiz ham va O'zbekiston ichida bo'lgan muxlislarga bag'ishlanadi. Rahmat. Eng birinchi savolim. Shunaqa bir ajoyib inson bo'lgan, Geoffrey Williams. O'shan yaxshi gap bo'lgan. Siz hech qachon boshqa tilni tushuna olmaysiz, agarda hech bo'lmasam ikkita tilni bilmasangiz. Sizda chet tillarga va qolaversa ingliz tiliga munosabatingiz qanaqa? To'g'risini aytadigan bo'lsam, juda ham chet tillarga qiziqishim baland. O'zim Toshkent davlat sharqshunoslik institutida o'qiganman. To'g'risini aytaman, ingliz tilida ozmoz tushuncham bor, o'qishni, yozishni Xudoga shukr bilaman. Arab tilini o'qiganman. Uning uchun ustozlarimga rahmat deyman. Arab tilida bemalol o'qa olaman. Ya'ni shuni rivojlantirsam demoqchimanki, ya'ni menda shu tushuncham bor, ozmoz bo'lsa. Undan tashqari Xudoga shukr, yana rus tilida gaplasha olamiz. Undan tashqari yana tojik tilida ham, ya'ni o'sha fors tillarida ham biroz suhbatlashish bilaman. Men o'ylaymanki, har bir inson o'zini ona tilini mukammal bilgandan so'ng boshqa tillarni ham bilish kerak deb o'ylayman, chunki biz san'atkorlar ayniqsa ko'p gastrollarda bo'lamiz, safarlarda bo'lamiz. Umuman menimcha nafaqat san'atkor, har bir inson aytadiku, beshidan to qabrgacha ilm izla deydi. Til o'rganish ham bu ham bir ilm. Mana shu til bilish oqibatida ko'p narsalarga erishish mumkin. Men o'ylaymanki, bu juda ham zo'r narsa va menda mana shu qancha ko'p safarlarga chiqqanim sayin tillar o'rganishim kerak, tillarda ko'proq qo'shiqlar kuylashim kerak degan bir orzularim oshyapti. Xudo xolasa ingliz tilida, fors tillarida, rus tillarida albomlarim bor mana va albatta arab tilida ham qo'shiq kuylash niyatim bor. Bilasizmi, siz aytib o'tdingiz, aynan shu ona tilini o'rgangandan keyin birorta boshqa chet tilini o'rganish kerak. Bu borada Germaniyani bir ajoyib faylasufi bo'lgan Yogan Goethe uchun yaxshi gap bo'lgan. Odam birorta chet tilini o'rganishdan oldin o'zini ona tilini mukammal o'rganishi shart. O'zimizni ona tilimizni birinchi o'ringa qo'yib, uni mukammal tushunib bilib, mana undan so'ng boshqa tillarga o'tsak to'g'ri bo'ladi. Keyingi savol. Bu siz bilan deyarli bitta avloddanmiz. Yoshimizda farq uncha katta emas. Men yoshligimda juda ham va men o'sha safdoshlarim deyman. Hammasi o'sha Beatles degan guruhi bor edi. Angliyada, Buyuk Britaniyada. O'sha Paul McCartney deymiz, Ringo Starr, John Lennon o'shalarni fanati edik. O'sha Beatles guruhiga qanaqa munosabatingiz? Ajoyib. Men hayotimda ikkita shiorim bor. Omadi kelayotgan inson va yaxshilikni da'vat etuvchi, ya'ni yaxshi narsalarni xohlovchi, ya'ni mana shunaqangi bir insonlar ustidan hech qachon kulib bo'lmaydi va ularni hech qachon nima desam bo'l, muhokama qilib bo'lmaydi degan bir narsani eshitganman va shunga amal qilib kelaman. Xudo bergan narsaga qarshi chiqib bo'lmaydi. Beatles guruhi ham o'sha Xudo bergan o'sha insonlar bo'lgani uchun ham butun dunyo tan olgan ijodkorlar. Albatta Beatles so'zini ma'nosini bilganimdan keyin juda ham kulib olganman. Tarjimasi to'g'ri, Juki deyiladi. Tarjimasida bilasizmi, Beatles guruhini guruhidan juda ham ko'p narsa o'rgansa bo'ladi ijodidan. Birinchi o'rinda o'sha oddiylik, ya'ni oddiyligi va yigitlarni hammasini o'sha gruppa paytida McCartney, to'g'rimi? Bugun Paul McCartney. Hozirda o'sha haligacha ijod qilib kelayotgan. Ijod qilib keladigan inson o'sha guruh paytidagi va undan so'ng munosabatlari saqlanib qol, dunyoga qarashi va konsert dasturlari, muxlislar bilan suhbatlash, hammasini men ko'rib chiqqanman, o'rganganman, hatto filmlar ham tomosha qilganman. Menimcha bu san'atkorga juda kerak deb o'ylayman. Albatta men hurmat qilaman. Demak, o'tgan yili Londonda men Paul McCartney bilan bir qisqa suhbat o'tkazganman, u konsert bergan va u bilan afsuski siz bilan o'tirganda bemalol gaplasha olmadik-ku, lekin o'sha turgan joyimda bitta o'sha savollarni berishga harakat qildim va unga bir savol bergandim. Sizni o'z vaqtida Sir Paul McCartney deymiz-a,
kim ilhomlantirgan? O'sha hali siz san'atkor bo'lmagan paytingizda deganda u menga javob berdi. Bu Nat King Cole degan amerikalik bir pianist, jazzovi, demak, ashulachi Natali Cole adasi. O'sha inson bo'lgan deb aytganlar. Ulug'bek, sizga savol. Siz hali san'atkor bo'lmasdan turib, sizni kim ilhomlantirgan aynan mana shu sohada ishlashga? Voy, bilasizmi, juda ham ko'p san'atkorlar meni ilhomlantirgan desam bo'ladi. O'zimizni ona yurtimizda, o'zimizni vatanimizda ustoz san'atkorlarimizni juda ham ko'pchiligiga men orzu havas qilganman. Ulardan birinchilardan bo'lib mana shu bolalar guruhini men ayta olaman, Tog'ir Sodiqov. Yoshligimizdan mana shu insonni qo'shiqlarini tinglab, shu insonga bo'lgan qanaqadir orzu havaslarimiz bo'lgan qanaqadir. Mana Xudoga shukr, shu niyatlarimiz to'g'ri ekan, yetib kelyapmiz. Undan tashqari O'zbekiston xalq artisti va ko'plab davlatlarni o'sha xizmat ko'rsatgan artisti, xalq artisti e'tirof etiladigan Farruh Zakirov. Ular bilan duet ashula ham aytdingiz. Yalla guruhi albatta bu yil mana shu 2017-yil oxirgi o'tgan yilgi oxirgi oylarda berilgan konsert dasturimizda shunaqa bir nasib qildiki va hatto konsertda men shuni ham aytdimki, Farruh aka sizning qo'shig'ingizda katta bo'lib siz orzu qilgan insonlardan biri bo'lgansiz. Chunki bu insonlarning har doim odobi, axloqi, o'zini qanaqadir ushlab turish va millilikni birinchi o'ringa qo'yib ijod qilish meni quvontirardi. Shu orzuimga erishib bu yil duet etdim yangi konsert dasturimda. Undan tashqari yana kim Yulduz Usmonovani qo'shiqlarini juda ham tinglab, maroq bilan eshitardik. Nasiba Abdullayeva bu yerda. Bilasizmi, menimcha chet el san'atkorlari ham bormi? Sizni ilhomlantirgan yoshingizda? Albatta, juda ham ko'p. Yoshligimda menimcha men tengqurlarim, bizning yoshimizdagilar ko'pchilik eslay oladi. Backstreet Boys, NSYNC guruhi, bugungi kunda Justin Timberlake alohida o'zi ijod qilyapti. Undan tashqari men bilmayman, hech qachon ishdan charchamaydigan bir ijodkorim bor. Brian Adams degan shunaqa bir ajoyib britaniyalik. Adashmasam shunaqa bir qo'shiqchi bor. Mana shu insonni juda ham hurmat qilaman. Juda ham ko'p. Menimcha men havas qilmagan, hurmat qilmagan ijodkor bo'lmasa kerak. Menimcha men hammani menimcha qo'shig'ini yaxshi ko'raman. Tushunarli. Keyingi savol. Qanaqa musiqani Ulug'bek Rahmatullayev tinglaydi va o'zi Ulug'bek Rahmatullayev musiqalarini, ashullarini eshitadimi? Ko'proq albatta tinglaydi o'zini ashullarini Ulug'bek Rahmatullayev, chunki ish jarayonida bu albatta, lekin ishdan tashqari odamda art terapiya deymiz. O'sha art terapiya paytida biz o'zimiz xohlagan, eng yoqtirgan qo'shiqlarni tinglaymiz. Art terapiya deb hozirda butun dunyo hamjamiyatida bu meditsinada tan olingan bir fakt. O'sha paytda Ulug'bek Rahmatullayev tinglaydimi? Albatta. Bu narsa har xil bo'ladi menda. Ba'zida sho'x qo'shiqlar yoki bo'lmasam sokin taronalar, ya'ni mag'zun. Bugungi vaqtga kelib bir narsani ayta olaman, ko'proq hayotiy qo'shiqlar ko'p kuylayotganim uchunmi bilmayman, qanaqadir ko'proq mana shu mag'zunroq qo'shiqlarni tinglash xohishim paydo bo'lib qolganga o'xshaydi. O'zimni repertuarimdagi qo'shiq, ya'ni o'sha go'dak nolasi, ota, bu yerda yana qaysi qo'shiq, qizim nomli qo'shiq, hayot bilan bog'liq, ya'ni real bo'lgan voqealar bilan bog'liq bo'lgan qo'shiqlarimni o'zim ko'proq tinglab, ya'ni mana shu Amerikada ham aynan mana shu go'dak nolasi qo'shig'imni ko'p tinglayapman, bilmayman. Tushunarli. Chunki sog'ingansiz endi uydagilarni balkim. Uydagilarni sog'in. Men uydagilarni qayerga borganimdan borishimdan qat'iy nazar, bir kundan so'ng sog'inib o'sha yerga yana ketib qolgim keladi, vatanimga qaytib. Tushunarli. Sog'inch har doim qalbimizda. Keyingi savol. Siz barcha o'sha ijodingizda shuncha bir ko'p ashulalar borki, lekin siz bittasini tanlab bering. Aynan sizni xarakteringizni, sizni ichki falsafangizni shundoqqina yakkol ko'rsatib turgan ashulani. Bittasini. Shunaqa bitta ashula bormi? Voy, juda ham antiqa va original savol bo'ldi. Bunaqa savol birinchi marta berildi menimcha menga. Ya'ni meni ko'rsatib bera oladigan shu qo'shiqqa qarab, ha, Ulug'bek shunaqa ekan deyishlari kerak, to'g'rimi? Juda ham qiyin savol, lekin Otabek. Biz shunda harakatlanamiz. Bitta emas, keling, 3ta ayting, chunki 3tasidan terib meni bilsin. Birinchisi Kapalak nomli qo'shiq. Kapalak meni hayotimda juda ham bir katta siljishga sabab bo'lgan qo'shiq. Bir ilk konsert dasturimni berishimga sabab bo'lgan qo'shiq shu. Ikkinchisi Sog'inib tonglar otguncha. Va uchinchisi Go'dak nolasi. Tushunarli. Menimcha, mana shu qo'shiqlardan kelib chiqib, men haqimda, xarakterim bilan bog'liq holatda tushmasa bo'ladi menimcha. Tushunarli. 3 yil oldin men hozirda xabaringiz bor, Nyu-Yorkda yashayman.
o'sha New Yorkda ham o'sha Manhattanda shunaqa bir ajoyib ashulachi yashaydi. Gordon Matthew Thomas Summer degan. Biz esa uni Sting deb taniymiz. Shu britaniyalik ashulachi, filantrop. O'shani bir ajoyib gapi bo'lgan. Musiqada, ijodda siz yoki birinchi darajali bo'lishingiz kerak, yoki bu narsa bilan umuman shug'ullanmasligingiz kerak. Bu so'zlarga siz munosabatingiz qanaqa? Albatta to'g'ri. Birinchi o'rinda Sting janoblariga bo'lgan hurmatim meni juda ham baland. Afsuski mana shu bizga Toshkentga kelgan konsert dasturida imkon bo'lmagan, tusha olmaganman. Shuda shunaqa afsuslanganman tusha olmaganimdan. Nasib qilsa bu ham nasib qolar yana. Sting o'zi nafaqat xonanda sifatida, u birinchi o'rinda professional sozanda sifatida e'tirof etiladi. Birinchi o'rinda u o'sha xona o'sha musiqa ichida, ya'ni san'atkorlar orasida uni o'sha cholg'u asboblaridan professional chala olishi va ajoyib inson ekanligi ham va hattoki eshitganman ko'p qo'shiqlarini o'sha bu dunyodan o'tib ketgan ayolga ham baxshida etishi va juda ham mehr muhabbatli insonligidan xabardorman va u inson bilan ko'rishmagan bo'lsam lekin hurmat qilaman, bilasizmi? Bu insonning gapiga qo'shilaman. Agar biror bir ishingni qaysi kasbdan bo'lishdan qat'iy nazar, bog'bonlik bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, yaxshi ko'rib qilmasang u ish, u hayoting qiziqarli bo'lmaydi va maqsadsiz yashayotganga o'xshaysan. Men endi o'zimni har doim birinchi o'rinda men deb ayta olmayman va birinchi o'rinda bo'lishga intilmayman ham Otabek, chunki bu birinchi o'rin, bu birinchi orqaga qaytishga ilk qadam yana degan ma'no bo'ladi. Men qayerda bo'lishda qat'iy nazar o'z o'rnimni Xudoyimdan so'rayman. O'z o'rnim bo'lsin, ya'ni hech kimga xos bo'lmagan o'zimniki bo'lsin. Lekin birovnikiga o'tirmay. Birovniki ham meniki bo'lmas. Meniki o'zimniki bo'lsin niyat qilaman. Va ijodimni juda ham yaxshi ko'rib, chin dildan xohlab, massa qilib ijod qilaman. Balki mana shu narsa bugungi kunda muxlislarimizga sezilayotgandirki, qo'shiqlarimga bo'layotgan, ijodimga bo'layotgan e'tibor ajoyib bo'lyapti. Va xursand bo'lman, maqtashib, yaxshi gaplar gapirishgan. Men o'ylaymanki, Sting juda to'g'ri gapirgan. Bo'lsang, zo'r bo'lishga harakat qil, lekin hech qachon zo'rman demagin. Bilasizmi, bu borada men yaqinda bir kino qildim, Garlem rayoni to'g'risida, Nyu-Yorkda eng xavfli rayoni va o'sha rayonning eng markaziy ko'chasining nomi Martin Luther King nomida. Bu inson haqiqiy juda bir mashhur va Amerikada juda bir hurmatga sazovor inson, chunki Amerikada faqatgina bitta inson borki, uni tug'ilgan kuni bu davlat bayrami deb hisoblanadi. Bu aynan Martin Luther Kingni tug'ilgan kuni. Uni bir ajoyib gapi bo'lgan. Har bir inson ijodda ishlaydimi, ijoddan tashqaridami, o'z kasbini sevib qilish kerak. Hattoki u oddiy ko'cha supuruvchisi bo'lsa ham, u o'zining ishini shunaqangi bir ustasi bo'lishi kerakki, xuddi Michelangelo o'zining yangi asarini yaratgandek, xuddi Beethoven yangi musiqa yaratgandek, mana shunday darajada o'z ishini, demak, amalga oshirsa, atrofdagilarni hamisha havasi keladi. Bilasizlarmi, bu yerda shunaqa bir ajoyib ko'cha supuruvchisi yashaydi. U o'zining ishini shunaqa ustasiki, unga hech qaysi ko'cha supuruvchisi to'g'ri va teng kela olmaydi. Albatta, to'g'ri. Va o'sha soha ham rivojlanishi ham shundan bo'ladi, deb o'ylayman. Inson har bir o'zining ishini rivojlantirish uchun avvalambor u soha ishini yaxshi ko'rishi kerak. Men aytamanki, ko'p pul topib yaxshi ko'rmagan ishni qilgandan ko'ra kam pul topib yaxshi ko'rgan ishni qilgan yaxshiroq. Men o'ylaymanki, yaxshi ko'rgan ish qilish yaxshi va hammamizga o'zimiz xohlagan yaxshi bir foydali ishlarni qilish nasib qilursin. Ulug'bek, keyingi savolimiz, siz yaqinda Yevropada bo'ldingiz, bir necha davlatlarda. Men afsuski men siz bo'ldingiz. Men buni sizning Instagramda ko'rdim va o'sha adashmasam Versalga borgan paytingizda ham o'sha Versal tarixini ham aytib berishga harakat qildingiz. Bu biz juda havas qilib ko'rdik o'sha videolarni, chunki men o'sha rolik to'g'risida nima deya olasiz? Ajoyib qiziqarli bo'ldi. O'sha yerda men sizni tasavvur esladim do'stlarim bilan. Ya'ni o'sha gapirishlaringiz, mana bu yerda mana bunaqa bo'lgan ekan, bu yerda bunaqa bo'lgan ekan degan bir sizga bir parodiya qilmoqchi bo'lib shu yerda boshladim Versal va o'sha yerda Napoleon Bonaparte demoqchi edim, lekin tilimga kelmay Bonaparte bo'lib ketib qoldi va ajoyib bir kameraga olib turgan do'stim bilan kulib yubordik. Keyin qarasak shunaqa bir kulgili bo'libdi, o'zim o'ylanib turib yordam qidirganman, lekin hech kim yordam bera olmayapti va kulib yuborganmiz. Juda ham ajoyib. Men o'ylaymanki, muxlislarimizga shunaqangi videolar, shunaqangi qiziqarli holatlar ko'proq qiziq deb o'ylayman. Oddiy bir narsa gapdan ko'ra, suratdan ko'ra va ajoyib Yevrotur bo'ldi haqiqatan ham Otabek. Men
Xudoga shukr shu nasib qilganiga rahmat deyman. Xudoimga butun Yevro tur bo'ldi. Biz Fransiyadan Parij shahridan boshlab ya'ni o'sha Germaniyagacha bordik, mashinalarda bordik, samolyotlarda uchib bordik. Ajoyib bir tarixlarni ko'rdim, o'rgandim. Bilasizmi, inson qanchalik ko'p mana shu chetlarga chiqadi, mana shu safarlarga borar ekan shunchalik o'zida bir o'zgarish sezadi. O'zida fayzi baraka sezadi qanaqa. Bu narsa bor narsa haqiqatda ham va hurmat qilishni ko'proq o'rganadi, qadrlashini tushunchasiga yetish boshlaydi. Men mana shu his tuyg'ular menda bo'layotganidan juda mamnunman va maslahat beraman, imkoni bor bo'lsa albatta dunyo ko'rish kerak. Bu narsani bilish kerak va do'stlar bilan Otabekka o'xshab bo'lish kerak. Rahmat. Tarix bo'yicha hali 2-jahon urushi paytida Buyuk Britaniyaning ajoyib bosh vaziri bo'lgan Winston Churchill o'shani bir yaxshi gap bo'lgan. Agarda millat o'z tarixini unutib qo'ysa, uni hech qachon kelajagi bo'lmaydi. Albatta, tarixni bilishimiz bu ham qarz ham farz. Endi nima uchun sizdan aynan o'sha Yevro turni so'radim? Chunki o'sha yerda adashmasam siz Shvetsariyada ham bo'lgansiz, to'g'rimi? Albatta, Shvetsariyada bo'ldim. Shvetsariyada Jeneva shahrida bo'lgan paytingizda Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh shtab-kvartirasini ham ko'rdingizmi? Albatta, ko'rib o'tdik, ha. O'shaning chap tomonida Mahatma Gandining haykali bor. Ya'ni o'sha demak Hindistonning bosh vazirlaridan biri. O'sha insonning ajoyib bir gapi bo'lgan. O'sha insonning haykalining tagida ushbu gaplar yozilgan edi, o'sha Jenevada. My life is my message. Ya'ni meni hayotim bu meni maktubim, yo'llagan maktubim. Ulug'bek, mana hozirda biz Nyu-Yorkda konsert o'tkazdik. Bu yerda Los-Anjelesda konsert va Chicago'da bitta konsert. Ya'ni sizning maqsadingiz 3 ta konsert edi. Natijada yana qo'shimcha 2 ta konsert qo'shildi. Ya'ni Chicago'ga yana bitta konsert, ya'ni bu 22 mart kuni. 21 mart kuni va 22 mart kuni bu Ohayo shtatida Cincinnati shahrida. Va bunaqa takliflar hozir juda ham ko'p bo'lyapti. Bu albatta sizning yutug'ingiz, lekin nima deb o'ylaysiz? Mana shu aynan Amerikadagi vatandoshlar, nafaqatgina Nyu-Yorkda va o'sha rejada bo'lgan konsertlar, balki mana shu qo'shimcha konsertlarni yaratishyapti va bu narsani biz o'sha immigratsiya nuqtai nazaridan ham to'g'ri qildik, chunki bu bo'yicha qo'shimcha petitsiya, qo'shimcha demak, soliq to'ladik, ya'ni bu narsa hammasi qonun doirasida. Lekin nima deb o'ylaysiz? Shunday yutuqlarning eng asosiy siri nimada? Endi oddiylik, kamtarlik, reklamani yaxshiligi nima? Endi bilmayman, avvalambor niyatga bog'liq bo'lsa kerak. Otabek, men yoshligimdan juda orzu havasli inson bo'lganman. Yoshligimda meni hattoki laqabim ham xayolparas deyishardi mana ko'pchilik. Namuncha xayolparassan? Suhbatlashib turib, biror bir joyda o'tirib orzu qorardim. Qanaqadir osmonlarga uchib ketardim, boshqa planetalarga borib kelar. Ko'pchilik shuni noto'g'ri tushunardi, lekin men ularni ham qaysi ma'noda tushunaman? Bilasizmi, o'sha paytlar mana bugun kunlarni orzu qilganman. Qachondir mashhur inson bo'lib, dunyolarni ko'rib, o'sha qo'shiq kuylab, qolaversa mana shu vatanimiz sog'inganlarga xizmat qo'shiqlar kuylab, ularni bir ko'yinni olish, qolaversa dunyo ko'rish, menimcha bu juda ham bir ajoyib. Men sirni agar bilganimda o'rgatgan bo'lardim qolganlarga. Endi men o'ylaymanki, eng kerakligi ko'ngil tozaligi va hech kimga biror bir narsani isbotlash uchun qilmaslikka harakat qilib boshlangan ish yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Va albatta muxlislarimizni talab istagi Allohimo fayzi va duolar deb o'ylayman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, eng oxirida meni qilgan mehnat harakatim turadi. Undan oldingi narsalar bo'lishi muxlislar, duolar, Allohim fayzi. Bu blokdagi eng oxirgi savolim. Jon Lennon, bu mashhur britaniyalik ashulachi, o'shani bir yaxshi gap bo'lgan. Yaxshi ashula haqiqiy zo'r musiqa odamni boshida tug'iladi. Odamni shu boshining ichida tug'iladi. Nima deb o'ylaysiz? Yomon musiqa, uncha yaxshi bo'lmagan, biz tilda aytganda yemagan qo'shiq, yemagan ashula qayerda tug'iladi? Bilasizmi, haqiqatdan yaxshi qo'shiq bu insonlarni davolaydi, insonlarga kuch beradi. Ya'ni o'sha savollarga javob oladi. Men bugungi kunda maqsadim ham shu, biror bir qo'shiq kuylashimda maqsad biror bir savolga javob va kuch bo'lsin. Shunchaki bir qo'shiq kuylash niyatim yo'q. Va Jon Lennonning gapiga qo'shilaman. Yaxshi musiqa, yaxshi o'sha xayollar, yaxshi orzular, niyatlarda tug'iladi o'sha, ya'ni miyada. Endi yomon musiqa yomon boshli odamlarda tug'ilsa kerak. Ya'ni ki niyati aniq bo'lmagan, maqsadi aniq bo'lmagan. Lekin bir narsani bilamanki, yomon musiqa bu bir nima deydi? Suvni loyqa qoradi-ku, yomon bir loyqa narsa, bu shunga o'xshagan narsa bo'ladi. Shuning uchun biz san'atkorlar qo'rqishimiz kerak. Chunki biz mas'ulmiz, biz javobgarmiz. Bizning musiqamiz orqasidan juda ko'p inson o'zgarib ketishi mumkin.
yoki yaxshi tarafga o'zgarishi mumkin. Shuning uchun men har doim qo'rqamanki, meni qo'shig'im hech qachon yomon tarafga rol o'ynab qolmasin. Men niyat qilaman, yaxshi tarafga rol o'ynasin deyman. Xudo xolasa mana shu niyatlarimizga erishishimiz deb o'ylayman. Rahmat. Va oxirgi blokimiz bu Marsel Proust. Ajoyib bir yozuvchi bo'lgan Fransiyada, uni yoshligida unga shunaqa savollar berishganki, u noan-anaviy tarzda javob bergan. Va yoshligi o'sha bir necha yil o'tgandan keyin xuddi shu bir xil savollarni bergan paytda unga undan-da noan-anaviy ravishda javob bergan va butun dunyoga ushbu savollar Marsel Proustni savollari deb tarixga kirgan. Lekin savollarni tuzishda Marsel Proustni umuman hech qanaqa aloqasi bo'lmagan. Har xil jahon shoulari ushbu savollarni mehmonlarga nisbatan ishlatishadi va ruxsat bersangiz sizga ham shu savollarni ishlataman. Faqatgina bitta iltimos, ularga qisqa, iloji boricha juda ham qisqa javob berish kerak. Xo'p. Kelishdingmi? Xo'p. Eng birinchisi sizni eng hurmat qilgan 3 ta bastakorlaringiz. Xo'p. Iqbol Muhammadjonov, Farruh Badalboyev va Alisher Tayr. Rahmat. Ayol kishilarda qaysi fazilatlarni hurmat qilasiz? Kamtarlik, sabr-toqat va or-nomus, mana shu iffatni saqlab qoluvchi xislatlar. Bu xislatlar bizning o'zbek ayollarida bor, xolos. Rahmat. Erkaklardachi? Erkaklarda va'dasida tura olish, mayda gap bo'lmaslik. Mana shu narsalar yo'q bo'lgan va oilani birinchi o'ringa qo'yadigan xislati bor erkaklarni men har doim hurmat qilaman va o'zim ham shunaqa bo'lishga harakat qilaman. Rahmat. Hozircha sizda bo'lmagan qaysi qobiliyatga ega bo'lishni istar edingiz? Hozircha ajoyib savol. Hozir endi juda ham ko'p menga ega bo'lmagan xislatlarim, qobiliyatlarim bor. Masalan, ham bo'lsa, chet tillarida qo'shiqlar berib, kuylab, konsertlar bergan, mana shu tillarga bo'lgan qobiliyatim yanada zo'r rivojlanib ketishini xohlagan bo'lardim. Mana shu orzuim bor. Bugun hayot bo'lmagan qaysi insonlar bilan uchrashingiz keladi? Ular juda ham ko'p. Masalan? Ular juda ham ko'p. Keling, mana shu savolga javob bermaslikni xohlagan bo'lardim, chunki tushunarli. Uchrashishni xohlagan bo'lgan insonlarim, to'g'rimi? To'g'ri. Agar uchrashish xohlamagan odamlaringiz haqida ham deb savol bersangiz, ular haqida gapirgan bo'lardim. Mayli. O'shani ayta qoling. Ko'rgim kelmagan insonlar bu Gitler. Bu bizning keyingi savolimizda qaysi tarixiy shaxslarga nisbatan sizda nafrat yoki xush ko'rmaslik hissi bor? Demak, bu Gitler? Gitler, bilasizmi? Birinchisi bu Gitler. Undan tashqari tinchlikka qarshi bo'lgan insonlarni turmush tarzini yomon tarafga o'zgartiradigan va insonlarning orasida buzg'unchi bir illatlarni uyg'otadigan insonlarni hech qaysi birini ko'rishni va bu dunyoda bo'lishini xohlamagan bo'lardi. Demak, shulardan Gitler, yana? Yana kim bo'lishi mumkin? Keling, shu Gitler bo'lib qo'ya qolsin birinchisi. Mayli, menga shu savol berishganda men o'z vaqtida javob bergandim. Ya'ni bu Benito Mussolini, o'sha fashizmni, demak, asoschisi, otasi deb hisoblanadi. Siz aytgan o'sha Gitler, Stalin, Idi Amin va shunga o'xshagan yana bir generalissimus Bokasso degan inson bo'lgan, mana shu shular bo'lgan. Mayli. Keyingi savol, real hayotdagi 3 ta qahramoningiz. Real hayotdagi 3 ta qahramonim. Albatta, birinchi o'rinda bu ota-onam. Birinchi o'rinda. Adangiz, oyingiz. Va uchinchisi? Va bu akam. Ismlari? Umid. Umid aka. Qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Iloji boricha yolg'on gapirmaslikka harakat qilaman. To'g'risi, o'zim yomon ko'raman yolg'on gapirgan odamni. Qo'rqmas kerak deb o'ylayman haqiqatni gapirishdan. Lekin agarda biror-bir yolg'onim oqibatida ikki insonning o'rtasidagi munosabat yaxshilashishiga, ya'ni yaxshi tarafga rol o'ynashini bilsam, shu narsa to'g'rimi, noto'g'rimi hali 100% bilmayman, lekin shu payt yolg'on ozgina ishlatishga harakat qilaman. Ya'ni maqsadi yaxshi bo'lgan uchun. Bilasizmi, Foma Optinski degan bir odam bo'lgan, o'shanda bir ajoyib yo'nalishi bo'lgan, ya'ni
чувство духовного такта дейшади нарсани, яъни ўша маънавий такт билан боғлиқ бўлган нарса, баъзида агар yolg'on aynan ўша одамни ҳаётига, ҳаётини яхши бўлишига агар қаратилган бўлса, у yolg'on кечирилар экан. Шунақа деб мен ўқиганман, шунинг учун, демак бу бўйича шунақа ғоялар ҳам бор. Ва кейингиси, ёшлигингизда энг ёқтирган 3та китобингиз. Ҳа, ўзимман, нафақат ёшлигимдаги, биринчи ўринда албатта ўтган кунлар. Abdulla Qodiriy. Undan keyin Kichik Shahzoda. Ajoyib, hatto esimda ham bor. Oybek Aliyev degan bir ajoyib bir inson bor. Juda ko'p ijodimga yordam bergan inson mana shu inson sovg'a qilgandilar Kichik Shahzoda. Avvaliga tushunmaganman hishtimani, keyin sekin-sekin tushuna boshlaganman. Siz uni fransuz tilida o'qigan paytingizda undan nima zaqarasiz? Albatta, va undan keyin Dale Carnegie'ni psixologiya bilan bog'liq bo'lgan biz bilgan eng mashhur uchta kitob. O'tkir Hoshimovni o'sha daftar hoshiyasidagi ko'payib ketdi degan. Mana shunaqa ajoyib bir kitoblari bor. Adashmagan bo'lsam, agar nomlarini hozir aytishdi. Hayot bilan bog'liq bo'lgan, real hayotda to'g'ri keladigan, uchrashish mumkin bo'lgan ma'lumotni beruvchi hamma kitobdan hurmat qilaman. Bu borada Marcel Proust bo'yicha eng oxirgi savol, hayotdagi shioringiz. Hayotdagi shiorim inson odam so'ziga monan bo'lib, shunga yarasha bo'lib, yaratguvchi oldiga yorug' yuz bilan borish. Shu. Va eng oxirgi masala bizni obunachilarimizga, qolaversa o'zingizni muxlislaringizga, Mr. Otabek TV kanali uchun qolaversa bo'lgan tilaklaringiz. Albatta, Otabek, sizga kattakon rahmat. Juda ham xursandman. Mana shu Amerikada juda ham ko'p reklamalarda, ya'ni mana shu suhbatlarda birgalikda bo'lyapmiz. Bu ham bir, nima deb o'ylayman, bu ham bir vaqt, bu ham bir esda qolarli holat kun. Tangriga shukr, muxlislarimizga alohida kattakon rahmat qilaman. Vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga, Amerikadagi muxlislarimga rahmat. Shunaqa bir uzoq yurtlardan kelib, mana bizni shunaqa qo'llab-quvvatlab, sog'inchimizni qanaqadir bir bizga sherik bo'lib, biz bilan hatto konsertimda ko'rdim, qo'shiq vatan haqida qo'shiq kuylagan, ota-ona haqida qo'shiq kuylagan, ko'zlarida yosh bilan tinglaganlar bo'ldi. Albatta, har biringizni o'zimizni ona vatanimizda ko'rish orzu niyatimiz. Baxtingiz butun bo'lsin. Yaxshi ko'rib, meni duo qilayotganingiz uchun rahmat. Shunaqa konsertlarimda to'lib toshib o'tirganingiz uchun rahmat. Duo qilishdan charchamanglar, men sizlar uchun xizmat qilishdan xudo xolos charchamayman. O'zbek farzandi bo'lib, ona yurtimda tug'ilib, ona yurtimga xizmat qilayotganimdan va muxlislarimizga xizmat qilayotganimdan baxtiyorman. Sog' bo'linglar. Katta rahmat Ulug'bek. Hurmatli do'stlar, agar mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin va agar shu video 1000 dan ko'proq like olsa, demak, keyingi videolarni biz chiqarishda davom etamiz. Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman va Ulug'bek Rahmatullayevga alohida minnatdorchilik va rahmat. Salomat bo'ling. Thank you very much. My pleasure. Thank you. Hi.